Endi navbatdagi misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi, sinus 37 gradus A'ga teng bo'lsa, sinus 16 gradusni toping. Xo'p, 37 gradus bilan 16 gradus orasida biror bog'liqlik bormi? Ha, bog'liqlik bor. Buni quyidagicha ko'rishimiz mumkin. Sinus 16 gradusni biz kosinus 90 gradus minus 16 gradus deb yozishimiz mumkin. Bu yerda biz keltirish formulasidan foydalandik. 90 dan 16 ni ayirsak 74 bo'ladi. 74 gradus. Endi bu yerda kosinus 2 alfa formuladan foydalanamiz. Kosinus 2 alfa 37 2 ga ko'paytirsak 74 hosil bo'ladi. Kosinus 2 alfa teng kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa. Bu yerda biz sinus berilgan, shu sababli biz buni sinus orqali ifodalaymiz. Buning uchun kosinusni biz 1 minus sinus kvadrat alfa deb yozamiz. Bu holda 1 minus 2 sinus kvadrat alfani hosil qilamiz. Ve mana bu formuladan foydalanadigan bo'lsak, kosinus 74 ni dastlab 74 ni biz 2 ko'paytiruv 37 deb olamiz. Shundan so'ng mana bu formulani qo'llaymiz. Bu holda biz bu yerda 1 minus 2 ko'paytiruv sinus kvadrat 74 37 gradus. Mana buni hosil qilamiz. Bu holda sinus 37 gradus a ga teng bo'lgani uchun 1 minus 2 a kvadratni hosil qilamiz. Shunday qilib sinus 37 gradus a ga teng bo'lsa, u holda sinus 16 gradus 1 minus 2 a kvadratga teng ekan. Navbatdagi masalaga o'tamiz. Agar alfa o'tkir burchak bo'lsa va mana bu tenglik bajarilsa, u holda alfa burchagini toping. Biz bu yerda quyidagi formuladan foydalanamiz. Sinus alfa ko'paytiruv kosinus alfa 1 taqsim 2 sinus 2 alfaga. Chap tomonini biz dastlab mana bu ko'rinishda yozamiz. Sinus alfa ko'paytiruv kosinus alfa darajasi 4 teng 1 taqsim 64. Dastlab tenglikni mana bu ko'rinishda yozamiz. So'ng mana bu ifodani o'rniga mana o'ng tomondagi 1 taqsim 2 sinus 2 alfani yozamiz. Bu holda 1 taqsim 2 sinus 2 alfa darajasi 4 1 taqsim 64 ga teng bo'ladi. 2 ning 4-chi darajasi 1 taqsim 16 hosil qilamiz bu yerda. Sinus darajasi 4 2 alfa teng 1 taqsim 64. 16 ga ko'paytirib olsak sinus darajasi 4 2 alfa teng 1 taqsim 4 ekanini hosil qilamiz. Va buni ildiz chiqaramiz. Ildiz chiqarsak sinus kvadrat 2 alfa teng 1 taqsim 2 ekanini hosil qilamiz. Bu yerda 2 ta son chiqadi, minus 1 taqsim 2 va minus 1 taqsim 2. Kvadrat bo'lganligi sababli manfi songa teng bo'la olmaydi. Demak sinus kvadrat 2 alfa 1 taqsim 2 ga teng ekan. Endi bu yerda alfa o'tkir burchak ekanligi berilgan. Demak alfa 0 va pi taqsim 2 orasida. Bu yerda 2 alfa kelyapti. 2 ga ko'paytirsak, demak 0 dan katta 2 alfa kichik, buni 2 ga ko'paytirsak pi hosil bo'ladi. Demak 2 alfa 0 va pi orasidagi burchak ekan. Endi bu yerdan ildiz chiqaradigan bo'lsak, sinus 2 alfa teng 1 taqsim ildiz ostida 2. Bu yerda ham 2 ta ildiz chiqadi o'z aslida. Minus 1 taqsim ildiz ostida 2. Mana ularni hosil qilamiz. Lekin 2 alfa birinchi yoki ikkinchi choraqda bo'lishi mumkin. 0 va pi orasida bo'lganligi sababli sinus musbat bo'ladi, mana manfiy songa teng bo'la olmaydi. Demak sinus 2 alfa 1 taqsim 2 ga teng ekan. Endi bu yerdan qachon alfa 2 alfa 1 taqsim sinus 2 alfa 1 taqsim 2 ga 1 taqsim ildiz ostida 2 ga teng bo'ladi? Shu savolga javob beramiz. 2 alfa pi taqsim 4 ga teng bo'lganda yoki pi minus pi taqsim 4 ga teng bo'lganda. Mana bu ikkita holda sinus 2 alfa 1 taqsim ildiz ostida 2 ga teng bo'ladi. Bu yerda alfani topsak, alfa teng pi taqsim 4 ni 2 ga bo'lsak, pi taqsim 8 yoki bo'lmasam 4 pi 3
3 pi taksim 8 bo'lganda. Demek alfanın quyidagi kıymetleri de mana bu alfa ötkür burçak. Birinciden bunlar ötkür burçak. Ve mana şu kıymetleri de mana bu teğeni becerilerdi. Nabataki misal götürmemiz 9. misal. Tangens alfa üçgen, sinüs 2 alfa minus kosinüs 2 alfa'nı topin. Bunu topamız hesaplaş için biz sinüs 2 alfa ve kosinüs 2 alfalarını tangens alfa arkayı ifadesinden faydalanmamız. Mesela sinüs 2 alfa teğin 2 tangens alfa taksım 1 koşu tangens kvadrat alfa'ya. Minus kosinüs 2 alfa 1 minus tangens kvadrat alfa taksım 1 plus tangens kvadrat alfa'ya. Bana bunu getireyim. Tangens alfa'nın oradaki 3'üne varıp koyalımız. O halde 2 köpaytırı 3, 1 koşu 9, buradaki 9 diye yazaydık. Hoş, ayrı. 1 minus 9, 1 plus 9. Ve mahrajı 1 koşu 9, 10 buladı mahraj. Suratta 6 minus, ona bu minus 8 geteyim. 6'ya 8'ini koşsak 14 buladı. Demek 1 bütün 10'dan 4 geteyim iken. Şunu da kırıp, bana bir ifade 1 bütün 10'dan 4 geteyim iken.